Qazıqqa borib, masalan, doğandan keyin bolasini doğursa ko'radilar ama. Ana, Bolasida baylovda turgandan keyin. Yeb ichar, ana, сразу bek. Mani uzunligini ham qaravering. Limuzinda uzun порода dan bu janivor. Ana. Formasini ko'rgin. Ko'rdingizmi? Gelişiyliyle kellalar hamma o'z gelişiyli malni. Bu yerda bolotida yotgan bu ursi mana. Aytgan o'zida sigirni. Bu shunda 3-tug'ish. O. Necha oylik dedingiz? 7 oylik. 7 oylik. 7 oylik bu. Necha so'm aytasiz bunaqa? Pul nomini сразу bek 19 so'm deyman. Yo'q, kelishtirib ayting, azamat aka. 1 million so'm qaytib beraman. Fermerdan oldingizga yarashadi aytib ayting. 17 million aytib beraman сразу bek. 2 million so'm скидка etib qaytib beraman. O'zlari savdolashadi aramda. Xalqimiz avval layklarni bosib nima deydi? 17 million aytilishi Savdo savdolashiladi, to'g'rimi? Avval 17 million savdolashiladi. Aynan. 4-raqam dedikmi? 4-raqamli molimiz, o'rtoqlar. Ana сразу. Ko'rasizlar, malni qarasinlar, uzunligini qarasinlar malni. 8-9 yeti üstüne garantiya beriladi buni. Sog'ilgan mal bu. Ana. Bo'g'oz variantlardan. Mala gap yo'q. Qop-qora sigir. Kimadir o'kitcha variant yakadi, kimadir bo'g'oz variant yakadi, kimadir ina bola. Ko'raverasizlar. Xudo xohlasa hadamin 1-2 oya 2 mol bo'ladi. Xudo xohlasa. Aynan. Sen Omon salomat o'zida. bo'g'ib olsa. Aynan. O'ynab turibdi bular bana chiqqan shatalaqat. 5-nomerli bo'g'oz variant, xudo xohlasa. Bom ola parodaradan. Rossiya gibrid bu sразу. Birinchi doğuş alımız. Birinchi doğuş. Ova. Yosh. Qachon? O'zi disham buzmagan bo'lishi Yo'q, kerak. dish buzman bo'lishi kerak. Lekin Lekin o'zi aytib turibdi-da. Bo'lsa ikki dish bor, lekin bozman bo'lishi ham mumkin. Qara manglay sakar deydi-ku, sakar parodalardan mana. Oq tuyoq yine ayoqlari, tuyoqlarini ko'rsangiz. Bir yon kipriki oq, bir yon kipriki qora. Ola, ola deydi, ola paroda deydi-ku. Qara ola deydi-da bular. To'g'ri. Ha, qop-qora. Shunda necha oylik bo'g'oz dedingiz? Bu yetilib turibdi bu сразу. Shu 15 yo'q, 15 kun uzoqi 10-15 kun o'rtasida doğadi. 10-15 kun. 2 haftadan ama plus minusi. Ch. Birinchi tug'ish bo'g'oz mollardan. Ana quymushlar ham o'tirishib boshladi bu janavorlar. Ha. Soskelari, nelari. Qarab shu qarashgina aytib Qarash issiga girib setsalar. qo'ysalar. Xudo xohlasa 15 kun, 10 kun, 15 kun plus minusi. Yeb ichari garantiyali. Sog'lomligi, yuvoshligi ham az ham yuvosh. Просто hozir bu yerda uchib aylanadi mollar yonidan borsa. Bir yerda turgan vaqtini turaveradi. Avon. Ha, sog'ib Teshilgandan doğanlarni sog'ib ko'rsatib beramiz. Просто bu bo'g'oz bo'lsa, bo'g'oz mol qo'rqadidan, aylanadidan, uchadidan deb aylanib turadi. Bir qaziqdan qo'ysang duradi bular. Ha. Ava. Shunda necha so'm aytasiz buni? 20 so'm demas сразу buni. Ha, 20 so'mdan men ey. Endi Kelishtirib, 1 kelishtirib. million so'm qaytib beramiz, bo'ladimi? Yo'q. Kelishtirib ayting, Azamat aka. Сразу bek. Mana qarang. 19 barang 19 18 so'm aytib beramiz ana. Qaytib berasiz 18da. Bo'ldi, Savdolar. tamom. Kelishib beramiz, gaplashib bermaymi bilan? 18 milliondan qaytiladi. Bo'ldi, 18 so'm deymiz, kelishamiz ustunda. Kelishiladi. Birinchi tug'ish yetilib turgan 10-15 kun vaqti bor dedilar. Xudo xohlasa yeb ichari, kasal sog'i, Sog'lomlikni 100% garantiyasi bilan beramiz сразу bek. Yedirib ichirib keyin ko'rib pulni berasizlar mollarni. Shu mollar masalan сразу bek bozorda 22-23 deb boshladilar. Endi aytgan aytaveradi. Ava. Qaytarib ham ikkalasi ham sat buni. Ava, yo'q aytajakkum masalan olib turibdi xalqimiz. Mal ko'p, talab yaxshi bo'lib turibdi-da. Misol uchun ko'p bo'lgan bilan talab shunday loyiq bo'lib turibdi. Ham bir yeri bor, mal bilan malning farqi bor сразу bek. Senasidan narsani aytamiz-ku. Aytilishini aytaverasiz buni. Ava. 20 million ham deyaverasiz, 25 million Ava. deyaverasiz. Lekin Yo'q, satmasangiz 20 foydasi demedim. yo'q. 18 dedik. Undan ham kelishib qaytib beramiz. Ava. O'zi 20 deb baho aytib berdik. Qayt dedingiz, borib siz yetmaysiz, 2 million so'm qaytarildi. Yana kelishlardan qo'l xayri bo'ladi. Savdolashiladi. Ava, savdolashib beramiz. 5-nomerli molimiz. Rossiyskiy gibrid mollardan. 6-nomerli molimiz bo'g'oz variantlardan, xudo xohlasa. Yine сразу красный степ. Iya. Красный степ bo'g'oz varianti birinchi doğuş moli. Yurt moli o'zlarimizni. Местный parodalarmi? Ava, местный. Ana formasi сразу molni. Ana shoxlarini qarang janavorni, formasini kallaga qarang. Yomon stokeli janivor. Birinchi bolasang. Birinchi doğuş al janavorni. Necha oylik bo'g'oz? 7 oylik bu сразу bek. 7 oylik bo'g'oz. 7 oylik bo'g'oz. Birinchi doğuş, yuvosh, ajoyib, pisandli mol. Bir Shunda xo'jalikka bo'ladigan qachanlardan janavorlar. Necha so'm aytasiz buni, Azamat aka? Сразу bek cho'zib o'tiribmiz. 20 million deyman mana. Yo'q. 20 desangiz bo'lmaydi, ag'a. 1 million so'm qaytib beraman, bolam 19 deb beraman. Yo'q. Kelishtirib ayting. Men hammasini Sразбек savdolashib, men pishirib tashlab bersam bundan keyin so'kadi. Qarang aka Sразбек. O'zingiz arzonlatib ayting, kelishib Bu olsinlar. tamam. Arzon et, arzon, arzon, yani tushunchali kommentariy yozib turibdi xalqimiz, yana yozib yaxshi gaplarni bildirib, like bossinlar. 10 20 dedimmi? Boring 2 million so'm qaytamiz, buni 18 so'm etib beramiz Sразбek. 18 milliondan qaytasiz. Bo'ldi, qaytib beramiz. Savdolashasiz? Savdolashib beramiz xalqimiz, ana. Endi Ana molni qachon 18 million aytilishi, birinchi tug'ish. Endi bu sal ozgina gavdalari kattaroq, Katta hali mol, kelajakka katta. bor. Xudo Molni xohlasa. qisir olsam oladilar 18 million misol uchun bozorni bir yon chetinde. Ana. Meydana yetmez, yana ertan yuring. Sigir atadilardan xalqimiz xudo xohlasa rahmat aytadilar. Mollar yomon emas. Yeb icharini tekshirtirib ko'rib, savdolashib, ana ustida kelishaverasizlar. 18 million so'm aytiladi kelishini dedi. Yana kelishib beramiz. Ana, so'rmasin. 7 nomerli bo'g'oz variant. Qara sig'iri so'rab yurganlar uchun. Sig'irlardan ena sig'ir, qara sig'ir, ena sig'ir deydi-ku. Ana, qadimgi qara sig'irlardan Srazbek. Yine. Nechanchi bolasi bunaqa? Saqildiqlarına qarang janovorni. Üçüncü doğuş, ikkini doğğanımız ora. İkkini doğğan pisentli, yepçən, həmə özünə garantiyeli. Necha oy buni ichish unda bo'g'ozligi? 8 aylıq bu Srazbek. Ozgina 8 aylıq. Xudo xohlasa səl vaxt kütədilər, yengi ilə podarki olub çıxadı. Aman sağ doğub. Nasib xudo xohlasa. O malını, tənini, etini görürsünlər, veysini görsünlər malını. Ana mal. Bu malın duruşu. Mala gap yox, yuvaşlıqı 100% 10 litr sütünə garantiyası mən verəm malını. Doğandan keyin, Doğandan keyin xudo xohlasa o. Shu yemini siz tartibini aytasiz, shu tartibda bersalar. Ova, beramiz, beramiz. Xudo xohlasa yine beramiz. Bunu şeriki var, Şavata satdıq yaxında Rossiyada jo'ramiz. Ova. Adı İslambek. Görüb oturan olsa xudo xohlasa ağa dedi, keyingi videolarda dedi. Ne mallarını çıxarın yenə alaman dedi. Şeriki var idi bu. 20 milyona verdim. Lekin bundan kiçikdi. Əvvəl videoda çıxan o. İkinci doğuş idi onun. Az görüb oturan da alamasa gelsin de oruççularımızdan xudo xohlasa dolub daşıb Kommentariy yazıb verər. Kommentariy yazıb versinlər. Yenə əkəsini aparıb verdik. Rahmet də söyündə əkəsi bava. Traktor ekan o fermer, traktorçu ekan o. Əkəsi var. Yenə şu Bunda bunu şerikə düşür. necha so'm aytasiz ağa? 23 so'm deyman Srazbek. Yenə mala qarang. Yo'q, kelishtirib ayting azamat. Srazbek qarang. 1 million demayman. 1,5 million so'm qaytib beraman maldan. Necha bo'ladi shunda u? 21,5 etib beramiz malni. 21 ayting, aranni kelishtirlar ağa azamat. Ağa. Indi duman nəsə olmaz. Malların yağda yağ shunday da Srazbek. Shunchalamasın kesa. Azamat fermer degan odingizga yarasha bo'lsin-da. Yo'q, shunday rahmat, shunday deb hurmat etib aytib masalan. Sizdan mol olgan odam atangga rahmat deb kommentariy yozsin. Yazıb durdular. Rahmat, hammaga yazganlarına rahmat. Əvvəl videoda onu nə yox aytdım-ku, hamması yaxşı gəplə yazğan videosu nəçilərimiz. Xudo xohlasa indi bunu yenə sıx ketib qayıtıb beramiz kommentariyalar üçün şu əvvəlki kommentariyalar üçün xalqımıza ana mala qarang 300 yaxın duruşuna qarasanız. Shunda necha? 21,5 dedik-ku. 23 də berim yenə 1,5 so'm olib qaçar. 21dan qaytib bering yana. Bo'ldi, tamam, bay, bu getsin, yana Savdolashib boring xalqımıza bo'lsin, avan. 21 so'm yenə qayıtıb beramiz geliş. Yana savdolashasizlar. Yana Bu savdolashib berilishi beramiz. emas o'rtoqlar, Ava. savdolashasizlar o'zlaringiz. Malın formasına qarang Sazbek. Aynen. Qapqara, qaçoq sığır option mal. 8 oylik bo'g'ozda 8 deysiz. aylıq bu 10 litr üstünə garantiyasını verəm bunu. Srazbek. İkini doğan üçüncü balası. Görürsünlər yəni malını. Tekshirib, görüb, Həm özünü saylab, gəlib görürsünlər. Diş pişlər, yaqqanlar arasında. Bu görürlər. yakmasa keyingisi bu, bo'lmasa ena bola bu. Mal köp, xudo xohlasa. Görüb tanlab Həmən də olarasiz. boğuyor o. Mal köp yəni Srazbek. Bu mal koy deyən öz bərəkətli öz olur. Bu şunçəli qırğın bəla gəldi, Xudoya şükür həmə də bu xalqımızda yenə çıxıb durdu. Qaynab çıxıb durdu dedik-ku. Bərəkdə qaynab durdu deyən kimi üç mallar üçün, qoylar üçün aytılğan bu. Oo. Qaynab çıxıb durdu. Allah Taala şükür həmə də bu. Halal olacaq. Oo. Halal bolandan keyin shunday bereketli oladi da Srazbek. Bunu tushunadi ko'p odam xalqimiz biladi shu gaplarni masalan. Yine ko'rdingizmi? 8 nomerli molimiz bo'g'oz variantidan. Ana sigir Srazbek. Formasına qarang, malni qachoq semizligine qarang janovar. Местный sigirlar. Местный mol, qara cho'rni postura mollarni, qadimgi mollar bular Srazbek. Issiqqa sovuqqa chidamli mollar. Chidamli mollar. 9 litr, 8 litr sut bergan. Birinchi doğuşda, ikinci bolasi buni. Boshlab chiqqan. Boshliq chiqma. Lekin yuvosh Srazbek. Tırp et durmaydı. Har an adam gəlsin şu malını, yəni məsələn sosyalarini, nələrini tutub görsünlər, ilə Saman yeyecek, samanı yeyecek. Saman yapışıb tutdu. Gördüyünüz Ha, deyişin. yorunca var ekan mazalı. Yorumcam var, saman var. Halam vəzni vurdu. Mən az verib qoymam canavarlara doğrusu. Gördüyünüz ayak teyini etkan şu tepkiler yəni otlan yetdi. Püslab yotgan vajdan vurib tutku janavar. Yiydi, yiydi nə var. Saylab o'tirmaydi. Az az, boğaz malı hər qaçan az verirlər. Lan səmirib gedir boğaz malı. Az az verirlər. Məsələn 300-ə versən, 300 yemini versən bunlara bir 300 yemini 2 sığır bakasan hazır. Mal yuvaş. Tırp Nechanchi etmeydi. Bolasi necha oylik shunda? Bu birini doğan Sırazbek. Aha, ana, dur. A shu bering ashira o'ta. Yani birini doğan, ikinci doğuşu. Ava. Bunu bahasını çözüp oturmalı. 24 som deyim ben. Ava. 2 milyon som qaytaman, 22 milyon hep tasraf ketib beraman. 22 milliondan 22 bitami yo qaytalam yana? Sel qaytamiz yana. Sal qaytasiz. Kol xayrısı dastlab ketib. 22. Yine yepçer, yepçi 4'te özünü. Yuvaş, gelip görsünler, şunu mal ayakını götürse, mal mut beraman. Bere çıkan aylanıp tuttu. Şimdi az bir de minik kazıklara boylab qo'yadilar. Lakin inek. Sıraz bir qarang. Gördünüz mü? Çələkləb keladilar, kürsünü qoyadilardan Xudo xolasa 1,5 oydan keyin Doğandan ko'radilar. O'z barakini yeb yetdi. 9-nomerli bo'g'oz molimiz, Xudo Yine xohlasa. Sırazbek, chorny pyoz turadi. Mana mal yetilib turibdi, bir haftaya vaqti bor. Nechanchi bolasi shunda? Bunun ikinci doğuş Sırazbek. Ikkinchi tug'ish, yetilib turgan variantlar. Yetilib turibdi, yuvoshligi, ining manglay sakarına qarang. Malning formasi tanına qarang. Suvi lekin Yaldirama suvi ekan. Yaldirama şampun bilan yuvilgan canavar mana qarang, yuvoshligini qarang. Turardi-ku. Ha. Kürsü qo'yib saladilar. Bir hafta vaqti qoldi mı Sırazbek yana. Tayyor olib turibdi. Kumushlar gördünüzmü? o'tirishibdi-ku o'sha. Kumuş oturuyor. Sosyalere qarang. Sosyalar ham cho'zilib başladı. Endi haftanın içinde Ha. yelini dolduradan doğadı. Xudo Xudo xohlasa. xohlasa. İkinci doğuş Sırazbek. Yine Tamam. manglay sakar mallar. Necha so'm aytasiz buni? 25 so'm deyman Sırazbek. Yo'q, ha, 25 so'm demang ag'a. 24 milyon deyman Sırazbek. Yani 1 milyon so'm qaytib beramiz. Endi 22 milyon so'm biz ming beradilar, ne dedim? Formasına bersinlar Sırazbek. 22 milyon so'm. 23 etsinlar boring Sırazbek. 22 milyon biz ming beradilar. Ayağını gelişemiz. 23 milyon aytilishi o'zingiz kelishasiz. Bo'ldi, tamam, bo'ldi, yaxshi. Tamam. 23 20 23 milyon deymiz, gelişib qaytib beramiz. Kelishsin dedi. Tamam. 20 milliondan so'raymanlar, 19 milliondan so'raymanlar, o'zlari biladi. Anan ma. Aynen. Man yuvoshliklari, formasi dim yuvoshlik ana. Xudo xohlasa. Gelib ko'rib, o'zlaringizga Tamam. yaqqan molni savdolashaverasizlar o'rtoqlar. Bular bilan somon, pomon ketaveradi. Hamma o'zi yeydi mollar aynan. Hozir o't ne yegan lekin mollarni yepishib turibdi. Doğuşa yaqinlashgan, Xudo xohlasa yetib turgan variantlar. Tayyor bu, tayyor Xudo xohlasa Razbek. Tayyor mol bu. Kim Bir olsa hafta. nasibasi. Xudo xohlasa. Ana gibrid parodalarda. Bo'g'oz variantlarni ko'rsatamiz. Xudo xohlasa endi bu 10 Nachalik nomerli molimiz. Ena bola. Ana sira. Ey berdi o'zi. Eydi mal. Uchinchi variantda emas. Nechanchi bolasi? Uchinchi variant ko'rsatilgandan keyin avvalgi videoda ana uchinchi variant. Birinchi doğuş qaçar Birinchi doğuş. Birinchi doğuş mesni mallarni o'zimizni. Sal tartib berdi. Bolasi yine. Ana. Yuvoshliklarini gösterib beramiz yine Sırazbek mana. Bolam necha oylik bu? Balası 1,5 aylık. Ana yuvoshligini mana gösteramiz. Onu tutun. Dur. Yok, onun yanından bardım ben. Duradı. Prosta hazır. Ürküt duradı lan yuvaş bula, hemen yuvaş. O'jaki emzak bo'lib turibdi buni sizda hali. Ana. Ana sırada sütler neler. Necha litr sut buni ha? 5-6 litrine beri ölsünler onu. 5-6 litrdan. 5-6 litre sütüne. Ne molni formasi, duruşu. Malının birinci doğuşu bir içəmli xocalıqdan əməlliydi Sırazbek. Hı. Bir xocalıqdan əməlliydi. Yəni yuvaş yanından varsaların farkı yok. Bir də nə tutur lakin öyünə barıb görüb sağıb görürsünlər. Bolasi yeyerman deydi janavar. Yerdə tutdu o. Xo'sh, shunda birinchi bola 5-6 litr sutuna. Aa. Necha so'm aytasiz? 20 so'mdan gelişib berəm Sırazbek. Qaytib bering Azamat ha. 19 milyon deyman Sırazbek. Ana. Biz 18 million 1 million bersinlar qaytamiz. tayyor vaja. Bolasi o'kichaga. Barın 18 yarım bersinlər. 18 biz ming beradilar ag'a. Ana o'zingiz ko'nglingizdan chiqarib, nima qaytib bersangiz qaytib bering. Bo'ldi, yaxshi. Shu bo'g'oz molingizdan birinchisini o'zim savdolashdim. Bo'ldi. Doğğan Xudo xohlasa. Endi aralığında belki 15'e so'raydilar, 16'ga so'raydilar. So'raydilar o. Ava, bozor. Pisentlikning bolasini ko'rsanglar, bolasinin 1,5 lik 3'çe, hammasi 3'çe men bu variant deylar. Barakatga malni. Evet, tenendatlar. Ana, yine 3'çesi. Xudo xohlasa shundan yemlab boqsalar, teyni berib boqsalar ham bo'ladi, yana 2-3 oy yemlasalar, yemam bir qism o't bilan kepak tutsalar ham bo'ladi. Yeyveradi endi somon. Avan yiveradi nima bo'lsa. Yine yuvoshlik ana tatib turacak jo'ra. Ana. To'rt emzakidan ham chiqadi. Ana. Fazlab. Ajoyib. O'chitchadi mollar. Bo'g'oz variantlardan Xudo xohlasa. Ena bola. Ena bola. Ena bola variantlardan ya'ni 10 nomerli molimiz. Yetdi. 11 nomerli molimiz ana bola. Xudo xolasa bolasi o'kitchala variantlardan. Balası Krasny Step öküzcən bu Sıraz bəy. Tartar balasını. Sağ əmcəkindən. Bolasi kattaroq ekan. Nechanchi bola, necha Birinci oylik doğuş bolasi? Eney. Birinchi Forması ana şaxdan ham bilinadi Sıraz bəy ana. Birinci doğuş halı sığırımızda. Yuvaşlıq anıq. Sağılğan mal. Ana sağda sıra gəlib görüb sağ öyrədilər. Bunu nəticəsini sağ göstərir. Ya mavi Bolası sən sağ. Bolasi ham emchak bo'lib turibdi. Qizg'anib ham turibdi enasi. Enesi ürkütdürtdü bizlərdən doğrusu. Kamera var ama ya bilmem. Ana, buna qarang. Sıraz bəy. Aha. Gördünüz mü? Ey duzang. Bo'ldi, bo'ldi, zayatmang, zayatmang. Ha. Buni Xudo xolasa olmoqqa keladilar. Xudo xolasa avan. Shu vaqtida yengam qo'lına chalaki berasiz. Sog' Sog' ko'rib olaveradilar. Balasına qarang, so'zlab qo'shma. Ana, yur. Ana. Öküzçəyə qarasanız da canavar ana. Şudan Xudo xolasa niyyətlab toya, maşınlara niyyətlab baxsalar, şulan 4-5 ay baxsalar balası enesi benden yorar. Shunda necha litr sutini berasiz buni? 5-6 litrini alırsınız, köp beradi, lekin mən şu 5-6 litrini 5 litrini verəməm. Endi 1000 lira normal yemda da. Ava, yemin güclü bərsələr 10 yakın berə düşüm Allah'ım. Lekin Ana sos gələr, nələr hem öz xaltasi gəlişiydi. kattaroq ekan. Shu bir 6 litr, 7 litr bersa kerak. Ava. Ana Endi öküzçə bolasini emizsalar shu bir 4-5 litr. Balası 2 aylıq Sıraz bəy. Yana emadi. Yenə hem pürtdü o, yenə hem 2 ay emizlədilər. Yeməm versə boladı ponni. Ana o Somondan ham yeb turibdi. Yeydi, hem özünü yeydi. Necha so'm aytamiz buni, Azamat aka? 24 son deyəm Sıraz bəy. Kelishtirib ayting. 23 etib verəmiz. 1 22 milyon etib son qayıtıb verəmiz. Ha? 22. Aranda kelishadi. 22 olmayın Sıraz bəy, 22 olmaydı doğrusu. Bunu heç yerdən bəlməydi daha doğrusu. Yəni mala qarayırsınlar, bala öküzçə, öküzçə variant göstərilən xalqımıza Xuda xalası öküzçə variant çıxartdıq. Shunda 23 kelishasiz. Boldu 23 olsa 23 ana Kelishib berasiz. gəlişib verəmiz yenə o. Bu shunda buqa geldimi yana? Mala gəlib turtdu o. Kelib turibdi. Qoy versə boladı o. Özümə qoyub verib verəm öküzü verəm. U bonus qoq. Ava. Xudo xolasa. Normalniy bir yaxshi ho'kizdan qo'yib beriladi. Доставка si ham bor. Ava. 23 million kelishasizlar. 12 raqamli molimiz ana bola variantlardan Xudo xolasa. Üçüncü doğuş Sıraz bəy. 3 doğuş, bola o'kitchang. Ava. Öküzçə emasın ki öküzçəni. Öküzçələrinə qarang onun. Ana. Şu ete gibriddən çıxan canavar. Öküzçəsini. Necha oylik bolasi? 2 aylıq özəki. 2 Sığır oylik. mala gəlib turtdu Sıraz bəy. Ha, bu mola kelib turibdi. Mala Shuna gəlib baqirib turibdi bu. Ava, şuna bakırıb turtdu. Ava. Sevimkədə. Endi shu ertaga misol uchun kelib kim oladigan bo'lsa, ho'kiz bor. Öküz bu ava. Qo'yib beriladi. Xudo Xudo xohlasa. Mala gəlib turtdu hazır. Anan balası ham öküzçə 2 aylıq. Xudo xohlasa. Yuvaşlıq anıq. Anan sağıb onu ver ben. Bunu tut. Ana sosyallerini görsün Sıraz bəy. Əmik turtdu bu canavarla. Dur. Bolasini talpin. Görüntü turtma. Ana. Uzun Soskalar uzun. uzun soska ekan bak. Ava. Tört əmcəkisindən çıxar yine fazla ama. Qo'lni do'ldirib Ava. saqadilar, haqiqiy sigir saqandek bo'ladilar. Yuvaş. Necha litr sutini berasiz buni? 6 litrlə verəmiz buna Sıraz bəy. 6 litr. Yem otunu versinlər 7-8-ni arxayın verər sığır. Üçüncü doğuşum onun. Bola o'kitcha. Balası öküzçə ilə. Buqa kelib ham turibdi Xudo xolasa. Ava, dur şimdi. Ana mal. Ne Yem bolasi? otunu versələr köpən bərədi mallah. Yaş mallah üçüncü doğuş məsələn. Necha so'm aytasiz bu ana bolani? Sıraz bəy 22 son deyimi. Gəliş elədi ana. Tez olsa necha bo'ladi, Azamat aka? 1 milyon qayıtıb verəmiz bolamı? Tez olsa. 8 20 milyon mu? Bola o'kitcha. Səl nərək qoymayarkən kəmərək. Endi odingizga yarasha deyman-da. Boldu Sıraz Xayrını bəy. qaytib berasiz. Boldu xalqımıza getirdi meydana getməz. Alın ana 20 olsa 20 milyon atıb verəmiz malın ana. Xudo 2 xohlasa. milyon so'm qaytib verəmiz sığırda. Sizin aytqanınız olsun bizə nəsi yox ağa. Eyni. Anan mal. Ana bola Ana, tutdu balası. buqa kelib ham turibdi Xudo xohlasa. Balası həmin Gelib, görüb, üstündə savdolaşıb alaverasizlar. Yem otunu bərsinlər, bərədi mallar. Aslan o mallar Sıraz bəy həmməsi sağlam, sifətli mallar. Məsələn, niyə karlı mal, ya bir nə mal tutduran, açıq duramız yox bizə mala. Tutun. Yuvaşlıq anıq misal üçün, yenə eydi mal. Yenə görsət durubmuz, məsələn, aytqan gəpimizə cavab verilib durub. Chalak uchun stokani ham ochib turibdi-ku. Ava, stokela mal. Malların öz akıllı mallar canavarlar. Yem otunu bərədlərdən, Xuda xalası köp illə yuşlaran 8 litr, 10, 8, 10 bala doğub bərəd məsələn. Xuda xalası. İndi açılışqa sığır vaxt. Ava. Shunda 20 million so'm kelishib savdolashib olaverasizlar o'rtoqlar. Ana bala küçəli variantlar. 13-nomerli molimiz ana bola variantlardan, Hamsi. Xudo xolasa bolasi o'kitcha buning ham. O'kitcha, Sirojbek, o'kitchaga qarasangizlar, janivor 3 oylik o'kitcha. 3 oylik. Mana. 3 oylik o'kitcha nomerlangan, Xudo xolasa bu Sirojbek to'g'risi mes emas, lekin shox chiqqan mol emas. Angursa gibrid moldan-da. Enasi mes endi yurt moli o'zimizni qadimgi порода lardan. Aylantirmang, men turdim. Bolasına qarang ana. Bolasini keyinlariga qarang. 4 mush bo'lib chiqqan. Gibrid порода dan bolasi, angursa gibriddan. Gibrid bo'lganda. Ava, gibridlashgan mol. Ina bu sigirimiz ikinci doğuşu Sirojbek. Ava. İkinci doğuşu Varabka. Buni sut sog'ina Xudo xolasa Sirojbek 12 litr suti bor, 10 litrini garantiyasini beraman. 10 litrdan. 10 litrini ko'rib sog'ib olaveradilar. Aha. Balani ver. Balani ver. Yemni berib, mehrini berib, Xudo xolasa boqsalar. Beradi ava tartarak. Ana. Sigir ozgina yemdan xo'rlangan ekan. Mal sağ Sirojbek. Ya Ava. bir kesel pesel emas, sog'lom, etar mal xo'rlangan, xo'r boqilandan. Borni boricha aytgan yaxshi-da. Ava, xo'r boqilan. Lekin mal sigirni chempioni, породный mollar bermaydi. Masalan, 10 litr sutni hozir bugün bozor olib bordilar, birisi 60 million dedilar sementarni. Ava. Dur. Misol Hayır uchun, canım. Ama ne dedi? Bu mallarımız mesela mesni o'zimiz yurt moli-ku. Ava. Yurt moli lekin berk turibdi. Ava. 10 litr sutni Sirojbek. Tishladi o'xshaydi, ang. Ancha şimdi aytdi uni. Tishladi. Yo'q, duradi, yuvashdiki. Ana, Yo'q, bolasi tishladi uni anchakin. Chinat turibdi, bolasi saqiyning o'jaki qarasangiz bu. 3 oylik o'jak misol uchun породный mollar Sirojbek. Soskalari buniki ham uzun soska ekan. Ava, Qo'lni hozir to'ldirib sog' sog'adan. ko'rsatacak ekan. Ining mol sog'ilishlar aniq. Sirojbek. Просто nima deydi? Ana. Tufalam. Ko'rdingizmi sog'ilishni? Oo. Bu kanal ochilgan ekan. Nechinchi bola deysizmi bunaqa? Ikkinchi doğuş sigiri. Ikkinchi bolasi. Mes o'zimiz yurt sigirlar, ya'ni bo'lmaydi deydilar misol uchun yurt sigirlar ham ikkinchi doğuşda 10 litr berib turibdi. Ava. Gelip sağıp görüp çelek bilan sağarlardan olib ketaversinlar. Shunda necha litr sutini berasizmi? 10 litrini beraman 10 sizga. litrini. 10 litrini beraman. 10 litrini Ining bolasi. o'kitchaga qarasangiz bu. O't cho'p Kella yeyaveradi. Sutdan emadi, lekin ozgina tishlab turibdi enesini. Oo. Endi o't cho'p Yo'q, sog'ilgan, sog'ilib turibdi. Sog'ilib turibdi. 10 litrini garantiya beraman. Qalin Bolamni- necha so'm aytasiz buni Azamat aka? Qachirib o'tirmang. Tars. Shuni Xudo xohlasa ining puluna qaran oladilar da bunday vajdan. Ne uchun desangiz 300 boqaman deb yurgan odamlar bor yurtdoshlarimiz. Ining ikki variant misol uchun. Ichi ham qo'yildi buncha. Ichi Ichi ham necha vaqt qo'yilgan. bo'ldi qo'yilgan? Bir 20 kun bo'lgan. Endi qolib ketsa, o'xshab Xudo ketsa xohlasa qolib ketgan bo'lsa vaqtlari. Ichi qo'yilgan avval. Shunda necha so'm aytasiz? Sirojbek 30 so'm demayman buni. 28 so'm deyman, kelishib qaytib beramiz. 30 so'm demang. 28 so'm aytdingizmi? Ova. Yo'q, 28 so'm sal ozgina qimmat. Qarang, 27 million deyman Sirojbek. Aling ama olsin. 26 million ayting, ustida kelishib so'z olasizlar. Sirojbek dimdan olib ketadi. Bunda bozordan olib tushib ketdik biz narxlarni. Sizlar o'zi shu bozordan arzon bo'lganingiz uchun, garantiya bilan sotganingiz uchun siz yana keladi. Otangga rahmat dedilar. 27 dedikmi shunda Xudo xohlasa? 26 kelasiz. Bo'ldi tamom, 26 bo'lsa 26 Sirojbek. Ana uni alyanlar lekin deb o'tirmasinlar. Aynan 26 million so'm ikkinchi doğuşu. Mala 100% garantiyasi bilan beraman hamma o'zlarini. Ana o'kitchasini yana qarang. Vallahi ne törim tuttu. Hem püryen vecdanım 3 aylık öceki al Sirojbek. Ne bolasi? Angursa qo'yilgan mal. Gibrid. Balası enesi mesni lekin ata yaxshi порода dan. Öküz serevejden chiqqan-da. Öyle. Ava. Ko'ngil. Shu yemini berib, o'tini berib, zakonlatib qarashga sizda Xudo xolasa mol to'lishadi. Ava. Yem otunu bersinlar, alsınlar sütünü şundan. O'zimiz yurt sığırları. Soskalari lekin uzun soska. Uzun uzun. Yeridan ham kichkina emas. 14-nomerli molimiz. Qacha. Endi bu qacha, yosh o'najin. Ava, yosh onajin. Kichkina xo'jaliklar sigir ataman deb yurgan yurtdoshlarimiz bo'lsa masalan, O't cho'p berib boqma-ka. o't cho'p sigir etmeke bo'ladi Xudo xohlasa. Mana shu чёрный пёстра sigirlarning bolalari Sirojbek. Bu shunda necha oylik tona bu? Bu 7 oylik. 7 oylik. Ha? 7 oylik qaçarali bu Sirojbek. Xudo xohlasa yeb o't, yem o't qarab turibdi. Yem o'ti qarang, yem o't ham o'zini olsa Somon, pomon, Bersak ne olsam yeyaveradi. Bosaveradi ava. Aha. Zavod yeb ichadi. Necha so'm aytasiz buni? Buni Sirojbek qaçırıb o'tiribmiz 10 so'm deymiz. Yo'q, 10 so'm demang. 13 million, 14 million so'm sig'ir chiqardingiz. 9 million deymiz Sirojbek. Yo'q, 9 kelishtirib million ayting. deymiz, 500 ming so'm qaytib beramiz. Ana. Ayranni savdolashadilar. Ayranni savdolashamiz. Bo'ldi. 8,5 so'm aytiladi, kelishasizlar. Ava. Buni ham dostavkasi bor. Bor, dostavkasi bor, aynan qaçar. Olib beriladi, Xudo xolasa. Keyfli qaçar. Hozir sizlar endi shu sig'irni bir sog'ilish tartibini bir qisqacha ko'rsatib beramiz. Ana keyin shu bilan videoni yakunlaymiz. Hammani chorvasini baraka bersin. Keyingi videolarda görüşguncha sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Yana sog'ilish tartibi bolasini bir aydirib olindi. Kamera bana ürküp turibdi Srazbek, lekin deymaydi, kameradan aytib turibdi. Ana. Qo'shiqqa tana 4 emzacha mana. Mana ko'rinib turibmi? Falan. Yuz yemesin. Buni kanallar ochilgan ekan ag'a. Oo.